O'zbekistonda og'ir judolik. Ta'ziya bildiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlardan birinchilardan xabardor bo'lish uchun bizning kanalimizga obuna bo'lishni va videolarimiz ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonlik terma jamoa futbolchisi Diyor Rahimov avtohalokatda vafot etdi. Bunyodkor futbolchisi Diyor Rahimov 11 dekabr kuni avtohalokat oqibatida vafot etdi. Bu haqda Bunyodkor klubi matbuot xizmati xabar qildi. 19 yoshli Diyor Rahimov 2021-yilgi mavsumda Andijon klubida ijara asosida to'p surgandi. Uning transfer huquqi Bunyodkorga tegishli. Diyor Toshkent jamoasi tarbiyalanuvchisi hisoblanardi.